Srochno sotuvga chiqqan 98 kvadrat metrni o'z ichiga olgan 3 xonali xonadonimizni e'tiboringizga havola etamiz. Ishoning, narxini eshitsangiz hayron qolasiz. Nahot shunaqa katta kvadratli uylarning narxi shundoq arzon bo'lsa deb. Siz ko'rayotgan ushbu xonadonimizning mehmonxona qismi kattaligini, kengligini qarang. Endi esa e'tiboringizga oshxonamizni havola etamiz, marhamat. Shinamgina oshxonamizni ko'rib turibsiz. Juda chiroyli ta'mirlashgan xonadon egalari. Mana bu esa xonadonimizning umumiy sanuzel qismi. Birin-ketin yotoqxonalarni e'tiboringizga havola etamiz, marhamat. Kattalar yotoqxonasini. Endi esa e'tiboringizga bolalar yotoqxonasini havola etamiz, marhamat. Bolalar yotoqxonasini ko'rishimiz mumkin. Xonadonimizni ko'rib turibsiz, juda ham shinam va qulay. Biz 6-qavatda joylashgan Novostroykaning 6-qavatidamiz. Aeroport hududidan mana shunday shinamgina xonadon izlab yurgan mijozlar diqqatiga edi. Ayni damda narxini eshitsangiz, ishoning hayron qolasiz. Ushbu uyimizga xonadon egalari 59 ming AQSh dollari so'rashmoqda. Albatta savdosi bor. Aziz barchangizga yoqimli xaridlar, bizga aloqaga chiqing.